o'zgidromet markazi o'n oltinchi mart kuniga ob havo ma'lumotini e'lon qildi assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar o'z viloyatingizda bir kun oldin yoki bir hafta oldin ob havo ma'lumotlarini bilishni istasangiz video ostiga erinmasdan layk va подписаться tugmalarini bosib qo'yishni unutmang respublikamizda havo biroz bulutli bo'ladi yog'ingarchilik kuzatilmaydi ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin harorat kechasi nol besh daraja iliq ba'zi joylarda minus uch daraja sovuqgacha pasayadi kunduz kunlari o'n uch o'n sakkiz daraja iliq bo'ladi da. bizni kuzatishda davom eting bizdan uzoqlashmang sog' bo'ling salomat bo'ling